Hammaga salom, sizlar bilan Yusuf va Soliha. Bu videoda biz mana bu Kampirdan qochamiz. Eziga kiramiz qanigo. Soliha man 4 tilayim 25 ta coin berdim. Hali birinchi. Kirmagin, o'ldiradi. Kel ketimdan, Solih. Do'stlar, Yo'lni man bildim. Ke. Bilaman o'zim ham yo'l. Coinlar bor ekan yerga. Bu yoqdan emas-da yo'l. Bilaman, coinni oldim man. Mana chekka chiq. Mana chiqsin. Sen Man chiqsan. chiqdim. Yo, menga qotibdi. Pulni Ya oldim. bu kimdi, nigir? Bu kim? oddiy anavi. Bo'ldi, jim. Kelyapsan? Oshpaz odam. Ham qayta biraman. Pul bor. Pulni oldim. Pul qanday? Man olib bo'ldim lekin. 40 ming pulim bor. Man Keyin Man olay ichidagi pulni. Mana Bu yoqda pul yo'qmi? Man pulim juda kam. Bu yoqda. Kel buyoqlar. Ana. Yo'l topdim. Mana pul. Oldim, rahmat. Yana pul topsang ayt. Oldin kirganmisan o'zoni? Birinchi marta Bolalar, lekin kirishim. mazza ketyapti. Lekin Ulug'bekla o'ynagan shu zona oxirigacha ko'rmagan. Oxiri Shunga o'xshash zona o'ynashgan. Aynan buni emas. Ulug'bek akalar desang to'g'riroq ham bo'laydi. Sandan O'tib ketdim. Ana shu yoqqa kutib turaymi? Ulug'bek aka emas, Baks akalar ham o'tgan desa to'g'ri bo'ladi. Kelaversan. Nechta bo'lsan tanga? 45 ta. Ana shu yoqqa kutay. Ozgina bo'l. Man shu yoqqa. Ana shu yoqdan o'tuvdi, bilasanmi, esimda. Hali man o'tolganman. Qayta ketgan. Suvga tegmaga, sedalib ketasan. Bilaman. Bo'l, kelaver, qansan? O'taman. Mana chiqib qolibdi. Oz. Bolalar. Soliha o'ynolmayapti. San qilayveribsan. Bu yoqqa. Har bolalar, Soliha 10 kilometrlar uzoq. Qayoqqa tushgan boya? Boya tushgan joyini ayt. Bu yoqlardan o'tding boya. Boyni o'tdim. Bering. Be, to'xta. Tangachalarni olaylik. Bo'ldi, hozir shart. Mana buni olib qo'y, mana tanga. Hozir. Tez-tez kelgandan ko'ra. Ko'zachon olib qansa? Ushladi. To'xtada, man topdi. Mana. Ketdi. Tanga. Mana shuni O'lib ketdi. Bahrom bo'lib o'tdi. Mana bu yoqqa narsacha bor. Dumaloq narsacha chiqadi. Mana bunaqa joyda bosib qo'y. Keyin o'tasan. Bosib qo'y. Bosgan. Ne? O'zi. Hozir, bolalar. Ana shu yoqqa kelindik. O'tirib turing ana shu yoqqa. Borgan joyga. Bo'l. Qo'yni ustidan yursam. Bolam Yusuf aka. Hozir. Ha, bo'l. Man poygaga keldim. Hozir poyga. Poyga. U o'ldi. Bitta mo'macha kelyapti orqamdan. Mo'macha. Mayli. Sakrab sakrab. Qiyin ekan-ku bu. Kichkina ekanda burilayotgan joy. Umuman portlab ham ketdim. Hozir bola Solihaga ham shaqqa keldi. Men o'zim ham bilaman. Keldim shaqqa. Ha, keldim. Kel bu. Hozir Mana yuriydi. Bilaman. Burilish mana. Mana burilish. Men sakrab o'tiraman. Soliha san. O'tmay turing hali. O'zim bu. Birinchi men borib olay. May, bo'pti, ketdim. Hazillashdim tezga. Boraman. Muncha sekin haydab beda. O'zi hozir yetib boraman. Yurmay tur, o'zim man telefonimdan ko'raylik-da. Man ko'rmasam. Hey, narsa. Ha. Yo'qsan. Mana. Mana narsa. Kel. Ol. Bo'l, yaxshi bo'l. Hozir Bo'lmasam bilasan nima bo'lishi. Pastga tushish. Bolalar, nimaga bunday bo'lyapti? Chunki biz zo'r o'ynayapmiz. Man hozir FIFA video oldim. Sizlar ko'rmagan bo'lishlaring mumkin. Husanovni ham oldimda, 118 kartasi keldi, man oldim. Lekin yomon narsani aytaman sizlarga. U videoga blok berdi nimagadir. Soliha bo'lmagani uchunmi? Soliha yo'q edi u video olgan paytim. Man bu yoqqa keldim. Man endi yetib boraman. Man bu yoqlardan o'tdingizmi? Mayli, hech narsa. Bor. Kelab. Yaqinlashdim. Mana. Undan oldik. Bittasi. Endi ketdim yo'lga bir. Sichqoq kimdi? Bitta. Mana bu bilan burash. Ha, bironta balani topsam sichqoq. Ha, buraldi. Mana Endi uni hammasini burashing kerak. Bura bo'ldim. Buraldi. Ha, bu yoqqa. Endi qayerdan yuriladi? Orqaga qaytib kelasan. Mana bunaqa joydan yurib ketaverasan. Qara buni. Voy, nima bu? Bu kimdi? O'zi Kim edi bu? Kim edi bu? O'zing telefoningdan qaraverasan. Man o'zi boshqa Ay! Qaytaman. Qayerqa? Odam menga tegmasin. Menga tegib ketdi. Voy, yana tegdi. Chekkadan o'tmoqchi edim. Ekanmiz. Ustidan sakrab o'tsa bo'lmaykan. Mana shu yoqdan o'tdingizmi? Rasumga bosib qo'yaylik, qotmay. Yo'q, qarayman, man bosib keldim. Moshinchalik. Telefoninglar Roblox o'ynayotgan payt qotsa, ushlanib emas. Shunday Roblox, mana Roblox ustiga bosasizlar, Rasume degan joy bor. O'shan bosadi. Respawn bosib yubormanglar. O'rtadikini. Respawn bossanglar, hozir men respawn bossam, bosh Yuzaga qayerqa boriladi? Zo'rimni bilmayman. Men o'tir. Sen qasandi? Qasandi? Orqaga qaytyapsiz. Sen orqaga qaytyapsan. Men orqaga qaytyapman. Qig'di hozir. Ben bu. Sen nito yuribdi hozir bolalar Soliha. Yurishni ham bilmayapti. Man buni birinchi marta o'ynashimda yo'limni topolmadim. To'g'ri yo'l turibdi-ku, o'shandan yursang bo'lardi. Ko'rmisan, mana bu yoqda ko'rmading. To'g'risida ko'rmisan. Topolmadim-da. Men o'zim o'taman. Bilasiz, yo'lni shuni olaymi? iPhone'ni tushirding. Lekin ikkalamiznikini ham rasmi bir xilda. Meniki ham iPhone bo'lsa edi. Lekin iPhone U seniki ham iPhone emas, xolamniki. To'g'risida. Yo, xatomi Soliha? Nima? Mana bu kimdi? Mana buni hozir senga. Men telefonimga qarab o'tirdi. Qara. Bo'lmasam o'ynamaymiz. Mana bu tilla borki, o'shani ustiga bosmagin. Ustidan yursang o'zi. Hozir ko'rsataman. Masalan, mana bu ham bosmaysan. Ustiga yursang olinadi. Ha, tushundim. Bu tushungan bo'lsam, aqlli bo'lma. Mana shu yoqdan o'tdingizmi? Men bu yoqqa keling. Mana shu yoqlardan o'tdingizmi? Tushundim. Ha, men qiynalgan joy. Sakrab o't, bo'lmasam tegib ketadi odam. Hozir bolalar tez kelib o'lib ketadi. Suvga tegsang o'lib ketasan. Sakrab, sakrab o't. Sakrab, sakrab o't. Dog'lardan o'zim o'ta olaman. Sen nitosanda ba. Senga ishonch yo'q. Mana shu yoqda. Olib qo'yaman men. Sakrab. Hozir oldimga kelib beraman. O'tib ketsin-da. O'tib ketsin. Hali yurma, kelib qolishim mumkin. Yurur. Kelibdi. Bo'ldi, qayt, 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 qayt. Endi ketdi. Ish qilib ketdi. Kelib tezlashing. Menga kelmayapti, sen telefonga kelyapti. Ketdi. Sen telefoningga ertachi ekan. Men kelib o'zim oxirigacha. To'xtachi. To'xta. Bo'ldi, yetdik. Yuring. Qo'shib qo'yish kerak. Qanday qo'shamiz? Ha, qo'shmaysiz. Oddiy Sen balingiz kiram. Va o'zi qiyin joy ekan. Qizilga tiysam yutaman, hazillashdim. O'lasiz. Bilaman. O'zi birinchi marta o'ynashim. O'ynamagan zonalarimizga video olamiz. Keyin man baridan qochaman. O'ynagan bo'lsam. Ey, Yusuf aka, nima ketib qoldingiz? Kech? Pastga tushsangiz o'lasiz. Man chunki bu yoqlardan oldin o'tgan. Bo'ldi, manaki Mariyaga kelishimizga oz vaqt qoldi. Sabzilar tegma. Mana so'z O'lasiz. aka, O'lib bilaman. ketasiz. O'lib Yo. Sakrayman. O'ldim. San gapirding-da, san. Men o'ldim. Man qo'raman. Oppoq negir. Men negirman, oppoq negirman. Men negirman. Negirlar zo'rmisizlar? Negir Negirlar bo'lgan. kirgan bo'lsa, Like bos. Jim, baland gapirma. Men qulfni ochaylik nima deyman? E, to'xta, man hali o'tmadim sabzilidan. Sabzi emas, pomidor. Sabzi mana bu. Tezroq bo'ling. Men negirman. Oppoq negirman. Men negirman. Oppoq negirman. Man kutmading a? Mana kutib Inson bilan video olmayman. Ana shu yoqqa video. Shu videoyim oxirgisi. Mana kutib turibman. Mana shu yoqqa. Hazillashdim, ketdi, yuru. Yo'q. Dudoni qanday yoqqa borib qo'ydingiz? Chetmas, bolalar, o'zinglar aytinglar. Chetma, chetmas, solih aytinglar. Men negirman. Oppoq negirman. Men negirman. Oppoq negirman. Negirman. Yo'lga tillachalar bor ekan, olib kel. E, san nechta bo'ldi tillang? 77 ta. Oldimga kelib ayt. Manga 110 ta. San ham ko'p endi olgin. Men negirman. Oppoq negirman. Juda sekin yuryapti, qaranglar. Juda sekin a. Ha. Bitta kiymay minamiz. Man mindim. Mana mindim. Birga emasini oldingami? A, keldim. Mana. Ko'rdingmi, man oldingaman desam. Oltinchilarni olib ket. Yuz aka, sedalanma. Ye. Sedalanma. Balla, ko'rdinglar, Soliha. Qara, qara. Qara. Ha, bo'ldi. Nima yerga tegmabdi desam, sharikchani urab tur ekanda, kim bo'lsa ham. Sharikcha. Man boltildan ol. Man buni. Mana bosdik. Buzildi. Keling. Bitta xolacha tepadan otadi. Ehtiyot bo'ling. Man bu yoqdan Ha, o'tganman tur. deyman. Turma. Man bu yoqda bosilam. Man bos. Bo'ldi, yaxshi. Bundoq qilib. Oxirgisi. Buziladi, buziladi. Hela xolacha. Pastga tushing. Ehtiyot bo'ling, xolacha bizga otishi mumkin. Qani? Hela u tepaga uchib yuribdi. Ha, nima bo'pti bizga? Bizga o'q. Man o'ldim. Sani deb o'ldim. Bizga o'q tegishi mumkin. Shkafda ochildi. Mana, man beshinchi hozir ochasiz. Qasanda man juda orqayaman. Ana shu yoqdan shkafda bering. To'xta, bo'ldi. Bering. Bosing. Bilaman. Bosib o'tir lekin. Keyin eshikni chiqarib bosing. Mana bu yoqqa. Bo'ldi. Ketdik. Tepa xolacha bor, ehtiyot bo'ling. O'sha bilan urush qilamiz. Pastga tushdik. Kimga urush qilamiz? Yo'q, ko'rinmaydi. Ha, xolacha. Bomba. Xolacha biza. Keyin baridan qochamiz. Man jonimga ketdim. Manga bitta ham jon. Manga bitta ham o'q. O'q kelib qoldi. Qara, qara. Qara, o'q kelib qoldi. Jonim kam. Sen o'ldirib bo'lmaydi. Mana maniki. Men Mana meni o'ldirib, men bu o'zing o'ldir. man jonim kam. Ya bala, man jonim kam dey. Bu telefonni beryapti, man jonim kam deydi. Tez bo'l. Ha, ber. Hozir bolalar telefonni. O'chib turasiz. O'chib turadi nima? Qandu? Olov tegdi. Men negerman. O'lib ketding. O'lsam ham baribir bir boshdan qaytmay. Mashu. Ya hozir o'tyapti bu. O'lib ketsang ham farqi yo'q edi menga. Qoch, sochingni ol, bo'lmasam o'tib bering. Bitta ham joning ketmasa zo'r. Bo'ldimi? Ketdim. Sen mana bu yoqqa kel. Hozir boraman. Samolyot bilan kel. Samolyotgacha ana shu yoqqa olib kelamiz. Samolyotga chiqaman. Keyin mana bu yoqqa uchamiz. Men uchyapman. Birga yuramiz. Men negerman, apoq negerman. Men negerman, apoq negerman. Ketdi. Mindim. Ketdi. To'xta. Qancha? To'g'ri ketamiz. Ketdi. To'xtab tur, iltimos, mashina ketdi. To'g'ri keting faqat. Xo'p. Kim birinchi boradi? Men aytaman. Yaqingaman chunki. Man. Eng yaqin. Men keldim. Men keldim sendan oldin. Ha ha. Ikkalamiz birga keldik bir yerga. Ey. Men yotib qoldim. Ko'yin cho'p bor ekan. Ana shunaqa qilib olish kerak. Nimalar kerak? Pullar kerak ekan. Sizda pul yetami shunga? 200 ta ekan. Yana bir Mana marta bunga o'ynab pul kelamiz. yetami? Ha, tanga chig'amiz. Tanga yig'amizmi? Xullas, bolalar, shu joyda video tugaydi. Sizlar bilan Yusuf va Soliha. Men bilan skina o'tib, mana bu. Shu joyda video tugaydi. Mana boshi qaytdi. Xullas, sog' bo'linglar. Mana. Sog' bo'ling.